bitta, ikkita, uchtasi zarar ko'rgan. Mana syomkani ham boshlashga yaqinmiz. Ketyapmiz. Muhammad Ali yana-yana. Agar hamma aytganlarimni qiladigan bo'lsang, uyingga sog'omon ketasan. Jonli efirda safdoshlaringga bu bizning yer ekanligini aytasan. Safdoshlarim, oxirgacha kurashamiz. Bosingizlar! Internet qotib qoldi. O'ldim endi bu qoldimi? Voy onayla.
Shef, ana o'ldirganimiz yozilmay qopti, internet otib yuboribdi. Men sallaga necha marta aytganman O'zbekiston internetidan primoy xabarlaring deb. Nima qilding? Mana syomkani ham boshlashga yaqinmiz. Ketyapmiz. Muhammad Ali yana-yana. Bazan tarihi kurulayışını, bólishni xohlaysanmi?